Assalomu alaykum, chorva sifat obunachilari. Bugun biza Toshkent viloyati Qibray tumani O'ngqo'rg'onda joylashgan Sho'ro mol bozoriga yetib kelganmiz. Bugungi sana 4-fevral, hafta kuniga chorshanba. Kim o'ta lokatsiyasini bilmaydigan bo'lsa, man Telegram kanalimga tashlab qo'yganman. Hali bugun qaynayapti, shuni ham aytib qo'yish kerak. Nechi pul so'rayapsiz, aka bular? Assalomu alaykum. Oyog'iga 64 ming. Oyog'iga 64 ming, taroziga 64 ming so'mdan. Necha yosh bo'lgan bular? 1,5 yashar, 2 yashar. 1,5 yasharda shuncha bo'lganmi? 3 yoshda qancha bo'ladi? Man bular hali kurak yormagan. Kurak yormagan bular. Yo'q, 3 yoshda qanday bo'ladi? Endi bu originallarida. Ha. Originallar. Ha, oddiy. To'g'ri. Ko'ra, ko'raman buni, ko'r, buyoqqa kel, buyoqqa boqsa, bo'radi. Ha. Hammaga boqish. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Necha pul qilishyapti aka o'zi? Oyog'i. Taroziga. To'g'ri. 5 ta mana shu. Ham 5 ta. 1, 2, 3, 4, 5. Taroziga tortib ko'rmadinglarmi? Yo'q, yo'q. Живой вес taxminan necha kilo chiqadi? 700 kilo, 600 kilo. Ha. 600 dan oshib bo'lsa kerak. 600 dan 700 tepada. Ha. Shu. Mana o'zi ham bir 700 dan oshsa kerak. Shunaqa. Yeb ichishlari yaxshimi? Ha. Qo'parib tashlayotgandir anaqa. O'piradi. Jasadiga mos. Ha. Ana 10 ta sigir boqqaningizda 5 ta buqani yeb qo'yadi. Sigirdan kamiydi buqa. Sigir ko'piydi. Bilmadim, o'zlar. Bizda katta bo'lganini nisbatan ko'p yeyishni boshlaganda. Ha, вес ham olish kerak. Telefon nomeri qo'yasizmi aka? 90 90 qo'yamiz. Anvar aka, akamga qo'yib yuboramiz. 99lik 99lik 522 522 1095. 1095. Bemalol qo'yverasalar, xudo xohlasa, inshaalloh ko'r. Mollar ko'p, 100 ta bor. Har xil bor. Bo'ldi. Mental bor. Ha. Limuzin bor. Ha. Qanaqasidan so'rasa, shunaqasidan bor. Mol bor. Ha. Ferma. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. 64 ming so'mdan, ha. Qarang, qani sotgan ekan, короче. 64 kapara nosir. Bilmayman, yodlab olishim kerak ekan. 64 mingdan. Zo'r ekan ekan. Simental. Mana bu simental buqani hozir. Barakasi bor. Mana bu yerda barakasi bor. Nechi pullarligini 64 dan deyishyotdi taroziga. Nechi pul so'rashayotgan ekan hozir? Mazasida yog'i yo'q. 50 million. 50 million so'm so'rashayotgan ekan. 560 Taroziga nechi puldan bo'ldi? Aka? Oladi, 67 kilo. 567 kilo. 20 million yon o'zida. O'yla nechi pul bo'lgan ekan? Mana darvozani. 90. 90 kilo. Taroziga nechi puldan bo'ldi aka? Bo'ldi, oling. Voy, voy. Man ketaman hozir, yana olib kelaman. Xotirjam bo'ling. Nima deyapti? 8,5 chiqadi. Osha. Ay, o'zing tushdingmi? O'zlari tushdilar. 340. Ay, necha qarab 340. 343. Bo'ldi. Taroziga nechi puldan bo'ldi? Ular? Yana olib kelaman. Qaysi birini qo'yasiz aka? Nechi pul qo'yasiz? 67 000. 62 000 so'mdan taroziga. Bu, bumi? Bu точно gali. Voy, voy. Assalomu alaykum, sizdanmi aka bu? Nechi pul so'rayapsiz buni? 60 million. 5 million so'm so'rabman. Necha yosh bo'ldi o'zi? Yashar. 2 yashardi. Shundoq bo'libdi. Mana Galishten baribir Galishtenda 63 million so'm so'rayotgan ekanlar shuni o'zini. Voy voy. Mana 483. Taroziga nechi puldan bo'ldi aka? Oyog'ida 20. Oyog'ida 22 million so'm bo'libdi shunaqa. O'tib olaman ular. Shunaqa. 640. Ey, qoching, ko'rib olsin, tarozi. 639. 639. Taroziga nechi puldan bo'ldi aka? 58. 639. Taroziga nechi puldan bo'ldi aka? Oyog'ida 35. Oyog'ida 35 million. Bo'ldi. Qayta bor. Shundoq qayta bor. Oyog'ida 35 million so'm bo'pti. Voy. Voy. Bosh chiqib ketdi to'g'ri. 580. 3 580. Taroziga nechi puldan bo'ldi aka? Voy voy voy. Qayoqdan yurishni bilmaysan. Voy. Qara hayot Voy. Nariyoqda tursang, bu yoq tarafga bu yoq tarafga borsang bu yoq tarafga. 390 396 58'dan. Ket ket ket. 383. 83. Taroziga nechi puldan bo'ldi bular? Onda turmasang shu ahvol. Oldiga, oldiga. Lekin, ha. Tort. Haydi. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Voy. Bu tarafga. Ha, qo'shnilar endi. Yo'q, sizga emas, mana uni. 650. Boshini sal tort. Boshini tort, biroz. 600. 660. 663, 660. Taroziga nechi puldan bo'ldi, aka? Hozir Bobur sotadi, Bobur. Taroziga nechi puldan bo'ldi, aka? O'zimiz sotdik. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Chiqmaslik san'atasi, voy. Sekin, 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 sekin. Sekin. Voy. Voy.